Hamma insoniyatni o'zgartirishga harakat qiladi. Lekin hech kim o'zini o'zgartirish haqida hattoki o'ylab ham ko'rmaydi. Insoniyatni o'zgartirmoqchimisiz? Avval o'zingizga boqing. O'zingizdan boshlang. Assalomu alaykum, efirda Startup Club dasturi azizlar. Yana bir haftadan so'ng sizlar bilan Yoshlar telekanalida uchrashib turibmiz. Bugun ham biznes haqida gaplashamiz. Qanday biznes deganlar? O'tgan sonlarimizni ko'rmapti. Biz bugun ham leasing mavzusini yanada kengroq yoritishga harakat qilyapmiz. Demak, tanishing, Ideal Techno Unit kompaniyasining direktori Zokir Xo'jayev Mamirxo'ja. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, marhamat. Studiyamizda xush ko'rdik deymiz sizni. Tomoshabinlarimizga esa studiyamizda o'tirgan Ideal Leasing Unit kompaniyasining direktori Abror Abdurahmonov tanishtirib o'tib ketaman. Assalomu alaykum, siz ham xush kelibsiz. Eslatib o'tib ketaman, pandemiya dunyodagi bo'layotgan sharoitni hisobga olib, sizni hamda o'zimizni sog'lig'imiz uchun ko'rsatuvimizni hali hanuz tomoshabinlarimizsiz yozyapmiz. Hech ham studiyamizga kelmadik deb afsuslanmang, chunki siz bu ko'rsatuvlarimizni Oynajahon orqali, televizoringiz orqali yoki quyidagi manzilga o'tib, YouTube tarmog'i orqali tomosha qilishingiz mumkin. Sizga qulay vaqtda, sizga qulay bo'lgan paytda. Biz esa boshladik. Yana bir bor taklifimizni qabul qilganingiz uchun rahmat. Startupni ko'rdingizmi, yo'qmi bilmadim. Oxirgi bir necha ko'rsatuvlarimizda tomoshabinlarga notanish bo'lgan leasing mavzusini keng qamrovli yoritish bilan bandmiz. Nega deganda, o'zingiz ham bilsangiz kerak, xalqimizda leasing deganda faqat yengil mashinalarni leasingga olish va turli xil firibgarlarga uchrab, ularni yo'qotish degan qandaydir yomon assotsiatsiya paydo bo'lgan. Shuning uchun biz bir necha ko'rsatuvimizdan biri leasing turlari qanday, nimalarga bo'linadi va ana shu leasing kompaniyalardan vakillarni olib kelgan holda misol tariqasida ko'rsatib, ularga aynan shu ish bilan shug'ullanadigan hamyurtlarimizni ko'rsatib, ularga tushuntirish bilan bandmiz. Ana endi texna Unit. Nima bilan shug'ullanadi? Nimalarni leasingini amalga oshiradi? Gapir berishda oldin o'zingiz haqingizda gapir bersangiz. Siz kimsiz? Qayerdansiz? Bundan oldin nima ishlar qilgansiz? Toshkentda tug'ilib o'sib katta bo'lganman. 64-nchi maktab bitirib, keyin sharqshunoslik litseyida o'qib, keyin Toshkent arxitektura qurilish institutiga kirib, magistraturani aloga bitirib, undan keyin bir qancha korxonalarda ishlaganman. Ya'ni korxonalar. O'zim sohamda metro loyihasida ham ishlaganman. Xo'p, mana biznesga kirib keldingiz, to'g'rimi? Bu ilk biznesingiz bo'lmasa kerak. Qachon ilk biznesingizni qilgansiz? Birinchi ilk bizneslarimdan bittasi ins davrida internet kafe o'sha payt avjiga olgan payt edi. Sinfdoshim bilan birga internet kafe ochganmiz, o'sha yerda yurg'izganmiz. Keyin shu joyda to'xtamay harakat bo'lsa, ishi barakasi ham berar ekan, o'shanda to'xtamay ikkinchi internet kafe ochganmiz. Keyin ketma-ket biznes ketidan biznes ochaverib to'xtamaganimiz sabab, Xudoga shukr, hozir kunda 60-70 kishi oilasi nima deydi? Bizda ishlayapti. Bizda 60-70 insonlik jamoangiz bor. Da, to'g'rimi? Shu kungacha yetdi. Bunda to'xtamoqchi emasmiz. Mo'ljallagan yana o'zimizga qo'ygan nima deydi, planlar qo'yganmiz. O'sha planlarga yetish, shu yoshlar maqsadlarga shu kunlarda shu vaqtlarda yetmoqchimiz, chunki endi qarichilikni nima deydi? Voy, nechinchi yil edingiz? Qarichilikni bo'yniga olyapsiz? Hozir qarichilikni nima eslayman, qarichilikda qiynalmaslik uchun. Hozir kunda o'zbekchiligimizda bilasiz, uyim joyim bola chaqam uchun vaqtlidan etish noto'g'ri-yu, kulgili tuyuladi. Lekin hozirdan harakat qilmasak, ertaga bizlarni qo'limizga hech kim shu narsalarni berib qo'ymaydi. Hammamizning orzu-havasimiz, bolalarimizni yaxshi maktabda, yaxshi bog'chada
ta'lim olishini xohlaymiz. Birinchi biznesingizni ochish. Har bir insonni hayotida qandaydir nuqta bo'ladi, u turtki sifatida rol o'ynaydi. Ya'ni amortizatorlik qilib sizni olg'a qadam qo'yishingizga majbur qiladi. Mana shu biznesingizni ochishga qandaydir nuqta yoki voqea sabab bo'lganmi? Nimadir motivatsiya bo'lganmi? Xudoga shukr, bizani onamiz o'stirib qotganlar, otam yoshligimizda olamdan o'tganlar. Bir onamizga yordam sifatida moliyaviy yordam bo'lsin deb maqsadlarga yetish bir harakatdan boshlanadi. Qarang, o'zbeklarda bir fikr borki, agar seni ortingdan turadigan insonlar yoki katta ota-onangni yoki amakilaringni moliyaviy yordami bo'lmasa, sen bir ish boshla olmaysan. Sen hech kim emassan degan fikr bor. Bunga qanday qaraysiz va birinchi biznesingizga investitsiyani qayerdan jalb qilgansiz, qayerdan olgansiz? Men bu narsa bilan qo'shilish olmayman bu narsaga. Sabab odam o'zligiga bog'liq. Nimaki harakat bir xil odamlar bor, otasi yo'q, amakisimi, kimdir bo'lsa ham investitsiya kiritishi mumkin, uni eplab ketgan bor. Hamma ham eplab keta olmaydi. Shuning uchun boji devorga urilib-urilib, tajribadan o'rganib kelib chiqib, bir nimaga odam erishadi. Men ham ayta olmayman, yoshligimdan hammasi birdaniga o'xshab ketgan deb. Juda ko'p harakat qilingan. Misol uchun ish birinchi ish boshlashimda ham onam xabar bo'lmagan. O'shani harakatida men parallelni o'sha bizneslarni ham boshlaganman. Kichkina bo'lsa ham o'sha bizneslarni boshlaganman. U paytda ham misol uchun birinchi mablag'ni qayerdan olgansiz? Birinchi mablag'ni tayyor joyi tavakkalga ish boshlaganmiz. Ya'ni texnika tayyor joy, hamma narsasi bilan. Albatta. Albatta, uchun pul kerak emas, просто birinchi o'rinda taklif kerak. Taklif qilgandan keyin o'sha taklif bergandan keyin bajarish kerak. Biz o'zimizga sherigim bilan plan qo'yganmiz, reja qo'yganmiz, o'sha rejaga yetish uchun harakat qilganmiz. Rejaga maqsadga yetganimizdan keyin ikkinchi filial ochishganda уже pulni tashqaridan tortib, ikkinchi filialni уже oyoqqa turgan holatda bilib, ishonch bilan, chunki bu ishni bilamiz. Kuyib qolmasligimizni bilamiz, uyalib qolmasligimizni bila turib, o'sha harakatni boshlaganmiz. Endi u studentlik davrimiz 2003-yil edi, birinchi kurs davrimiz edi. Institutga ham borib yurardi, keyin institutdan tashqarida o'sha sherigim bilan yo'ligimizni bildirmaslik uchun faoliyat yuritganmiz. Keyin bosqichma-bosqich o'sha biznesdan keyin boshqa bizneslarni boshlaganmiz. Bir qancha bizneslarni qilib ko'rganmiz. Juda ko'p bizneslar, sansanovi yo'q. Nima sababdan u hammasi harakatga kelish uchun shunchalik darajada ko'p likopchi sindirishingiz shartmidi? Endi har bitta ishni hech kim kafolat bermaydi, ertaga shu ishda martabaga erishadi deb. Biz nima deydi, o'sha internet kafedan keyin nima deydi, taom kafe ham ochganmiz. Yo'nalishlar har xil bo'lib ketgan. Qatta o'sha paytda motivatsiyali bo'lgan bo'lsa, qiziqarli imkoniyatli bo'lgan bo'lsa, o'sha qiburnimizdan tiqamiz. Qaysidir yo'nalishimiz o'xshamagan. Nima sababdan bu bizneslaringiz ko'pi amalda ro'yib ketgan? Fojiaga uchradi. Nimaga? Bilim yetmasligi, keyin har xil joy sharoitlari har xil joy bo'lgani uchun, chunki bozorni o'rganmagansiz. Bozor o'rganmaganmiz, to'g'ri aytdingiz. Bozordan tashqari o'zimizdan joyimiz bo'lmagan. O'zimizdan joyimiz bo'lmagandan keyin joy olganimizda o't yo'q, qurilish bo'lardi, yo'q sotilardi, yo'q boshqa bo'lardi. Ijara demoqchisiz? Ijarada o'tirardi ko'p joyda. Eng ko'p biznesmenlarning muammosi bir insonni, bir mijozlarni o'rgatganda joy egasi yo ijara narxini oshiradi, yo kimgadir bergisi, yo sotgisi, yo o'zgartirgisi, yo u biznesni o'zi qilgisi kelib qoladi. To'g'ri, shu. Tekan kasal. Shu narsa aytganingizdek, tekan kasallik ko'p duch kelganmiz. Shuning uchun o'tdan butga sakrab yurib, mana
keyin mana shu biznesga kelganmiz 2011-yilda shu biznesga kelib ish boshlab ko'rganmiz. Keyin nima deydi, UstaBM rasmiy dilerlardan bittasi bo'lib, eng yaxshi dilerlarga aylanganmiz. Sotuv bo'yicha. Mana oldingi bizneslaringizni qildingiz deyapsiz. Hozirgi bizneslaringiz bilan omadli endi hozirgi biznesingiz. U biznesni qilganingizda qilgan nima xatolaringizni bu yerda qilmadingiz? O'zimizga ishonish. Endi siz menimcha-chi tug'ilishingiz bilan, o'sha maktabni bitirishingiz bilan o'zingizga ishongansiz. Bo'lmasam, kapitalsiz, boshlang'ich kapitalsiz uncha-muncha inson sherga olib yoniga katta biznes, kichkina bo'lsa ham biznesni boshlab yubora olmaydi-da, ayniqsa student. Birinchi kurs talabasi. To'g'ri, o'zimizga ishonch boshidan bo'lgan, lekin baribir shubha bo'lardi. Risklar katta. O'sha risklarni u paytda nima deydi, pul aylanmasi kichkinaroq bo'lgan, risklar kichkinaroq bo'lgan hozirga qaraganda. Chunki hozirgi texnikalarimizni, maxsus qurilish texnikalari hammasi yarim milliarddan ortiq turadi. Bu texnikani klientga mijozligi berishdan bergandan keyin u mijoz bizdan rozi bo'lish kerak. Albatta. Rozi bo'lmasa, barakasi bo'lmaydi, ish bir ikkisi bo'lmaydi. Shuning uchun o'zimizga ishonishimiz kerak. Nima mijozga nima taklif berayotganimiz. O'sha mijozga taklif bergandan keyin u mijoz o'sha maxsus texnikani ishlatib bila olishi. Bizga to'g'ri yo'l ko'rsatishimizni juda zarur deb o'ylaymiz. Kerakli maxsus texnikani tanlab berishimiz. Chunki qurilish kompaniyalarida ham kelganda menga maxsus texnika kerak deydi-yu, lekin qaysi birini tanlashda o'zi ikkilanib qoladi. Nahotki o'z ishining ustalari o'ziga nima kerakligini bilmasa. Bu vaziyatlar bo'lib turadi. Misol uchun logistika kompaniyalarining o'zida kelib, to'g'ri yo'nalish berishda maslahat so'raydi. Bizda UstaBM'da modellarni, turlarni ko'p xilliklari bor. Biz bilganda ular bilishmaydi. Ular biladi, man brendi yaxshi. Lekin ularni faoliyatiga qaysi biri to'g'riroq, yaxshiroq kelishini bizda maslahat olishadi. Masalan, beton qora olib yuruvchi avtomobil deylik, katta. Uni ham turlari bormi? Da. Men uchun hammasi bir xil beton olib yuradigan, beton quyishni quyadigan, betonni aylantirib yuradigan avtomobil. Menimcha sizni ham ko'zingiz oldiga keldi. Men misol tariqasida aytishim mumkin, ya'ni samosval, yuk ko'taruvchi deydi. Uni ham bir necha turlari bor. Ya'ni turlari, otquchilari, necha otquchilari, qaysi ish faoliyatga qurilishga tashlab bo'lmaydi. Uni har xil qurilish yo'nalishlari bor. Bir xillari karyerga yaxshi ishlaydiganlari bor, bir xillari to'g'ri tekis yo'lda ishlaydiganlari bor. Shuning uchun biz o'shanda ma'lumotga ega bo'lganimizdan keyin o'zimizni brend, o'zimizni molimizni yaxshi sotib bilish uchun biz o'sha ma'lumotni to'g'ri berishimiz kerak. Klient olib baraka topgandan keyin, bitta olgandan keyin, biz mijoz bo'lib qolgandan keyin bir emas, ikkita, uchta oladi. Qaysi oliygohni bitirganman dedingiz? Toshkent arxitektura qurilish instituti. Arxitektura qurilish institutini bitirgan inson avtomobillarda bu darajada texnikada mutaxassis bo'ladi deb o'ylamagandim, maxsus texnikada. Men ham o'ylamaganman. Men misol uchun instavrda shifokor bo'laman deb yurganman. Keyin institutdan oldim, maktab davrida. Tushunmadim demoqchi. Maktab davrida shifokor bo'laman deb o'ylaganman, keyin sharqshunosligiga kirganman, litseyda o'qib, sharqshunos bo'lmoqchi bo'lganman. Yapon tilini o'rganganman, yapon tilini o'rgangandan keyin, keyin sharqshunos bo'laman deb, yo diplomat yo mitda ishlayman deb o'zimga orzu qilib yurgan paytimda, keyin taqdir taqozosi bilan Toshkent arxitektura qurilish institutiga kirib qolib, keyin yo'nalishimda 2-3 yil ishlaganman. Qurilishda ham ishlaganman, loyiha institutlarida ishlaganman. 2015-yilda Ideal Texnik Unit MCJ'sini ochganmiz. Bu korxona hozirgi kungacha maxsus qurilish texnikalari sotish bilan faoliyat yuritadi. Ya'ni qurilish kompaniyalariga va logistika korxonalariga biz texnikalar bilan og'ir yuk texnikalarini ta'minlaymiz. Bunga qo'shimcha Ideal Service Tab degan korxona ochganmiz. Unda sotilgan texnikalarni ta'mirlab berishga imkoniyat yaratib qo'yganmiz.
va 3-chi qo'shimcha bunga ideal leasing unit ochganmiz, ya'ni sotilishdan oldin texnikani leasing orqali klientga ta'minlab berishni yo'lga qo'yganmiz. Endi qarang, siz menimcha Abror bilan bir-birini to'ldirib turadigan ikkita kompaniya tashkil qilgansiz, to'g'rimi? Bu sherikchilik deyiladi. To'g'ri. Lekin bir gap borki, hattoki aka-uka bo'lsang, sherikchilik qilma deyishadi. Nima sababdan sherikchilikni tanladingiz va bir-biringizni qanday ishontirdingiz, qanday tanishdingiz yoki kim javob beradi? Men boshlab berishim mumkin, Abrorjon davom ettirishi mumkin. Shu kunga kelishimizda leasing ochgan kunimiz 2 yil bo'ldi. 3 yil bo'ldi. Mashin 3 yil bo'ladi. Birinchi o'rinda bu leasing ochimiz klientlarimiz bizga murojaat qilganda bir qancha pulimiz yetmayapti, o'shani yordam qilishingizni iltimos qilamiz deganda o'zimizni klientlarni mijozlarni talabini qondirish uchun o'zimizni leasing ochib qo'yish mo'ljali keldi. U kunlari Abrorjon bankda ishlardilar. Men o'zim o'sha bankda mijoz bo'lib ishlardim. Mijoz bo'lib kelgan. Bank xodimini yo'ldan urdingiz. Yo'ldan urmadim, taklif qildim, chunki Abror bilan bizda tasavvur qilishimiz bir xil bank mobaynida o'rtoq bo'lib yurganmiz. Keyin begandan olgandan ko'ra Abrorni taklif qildik. Shundan keyin sherik bo'lib ketdi. Shu kungacha xudoga shukr oramizda nizo chiqmagan. Hali gapingizga qo'shilmayman. Sherikchilik to'g'ri kelmaydi, bo'lmaydi deydi. Yo'q, bu gap bor dedim. Bu meni gapim emas bu. Men shaxsiy fikrimni aytayotganim yo'q. Siz nima deysiz deb so'radim. Men bu gapga qo'shilmayman, sabab hamma sohani o'zining ustasi bor-da. Men misol uchun texnika sotib ola olaman. Lekin finansistlikni moliyalashtirishi bank xodimidan yaxshi odam yo'q deb o'ylayman. Shuning uchun Abrorni taklif qilganman. Abror, sizga ma'mur gap bermayaptilar, endi o'zingiz ham aytib bering, rostdan shunaqa bo'lganmi? Nima sababdan ishdan ketib, biznesga, sherikchilikka qo'shilishga qaror qilgansiz? Ha, o'zishni xohlaganman, chunki 2012-yil o'qishni bitirganimda bankka ishga kirganmanda, как praktikant bo'lib ishga kirganman. O'sha bankda amaliyotchi bo'lib, o'sha bankda ishda qolib ketganman. 2019-yil yanvar oyigacha ishlaganman, nima u bankda. Bir kimatda keldi, taklif berganlar. Mana leasing kompaniya otsa, nima deysiz, o'zingiz qarab yuri, nima deydi, faoliyat olib borardingiz, boshqarardingiz deb. Men bir kimatda nima deydi, rad qilganman. Bir necha kundan keyin kelib, ochilik, keling ochilik, mana shu ishni qilinglik. Menda masalan maxsus texnikalar bo'lsa, siz nima deydi, mablag' tomonlama yordam qilib, leasing orqali kompaniyani holding qilamiz deganlarida bo'pti, xo'p deb o'ylab ko'rib va nima deydi, ta'til olganman bankdan, ishni boshlaganmiz. Keyin ta'tilni ta'tildan chiqib, arizaga ulab olgansiz. Yozib, hamma hayron bankda qarab arizani ko'rishyapti. Hammasi yaxshi ketyapti-ku. Bo'lim boshlig'isan, yaxshi ishlayapsan. Nima deydi, oilalar yaxshi, hech qanaqa kamchilik yo'q. Yo'q, hammasi yaxshi, xudoga shukr. Qaysi hayot sizga ko'proq yaqin? Ishchi bo'lishmi yoki boshqaruvchimi? Qaysi birini pluslari va minuslari? Buni ikkalasini plusi ham, minusi ham bor. Bankda ishlaganimda men faktor ishchi bo'lib ishlaganmiz, boshida qiyin bo'lgan. Haqiqatda noldan boshlanayotganda qiyin bo'lgan, keyin o'zi bora-bora ishlab-ishlab, ish tajribasini olib, nima deydi, bo'lim boshlig'i bo'lgandan keyin o'zi u yoqda sal o'zingizni erkinroq his qilasiz. Va u katta menga maktab bo'lganda bank. Hozirchi. Hozirgi nima deydi, o'zingiz boshqaruvchi sifatida haqiqatda lekin yaxshi o'zingiz. O'zingizga o'zingiz xo'jayin, o'zingizga o'zingiz. Nima deydi, xo'jayin. Lekin mas'uliyati kattaroq emasmi bu? Hozir endi nafaqat o'zingizning taqdiringiz, balki bir necha mijozlaringizni keyinchalik biznesini qanday kechishi ham sizga bog'liq. To'g'ri, to'g'ri. Men mas'uliyatdan hech qachon qochmaganman. Menga mas'uliyatni yechimini topish yoqadi. Ana endi mana leasing kompaniyangizga o'tsak ham bo'ladi. Leasing kompaniyangiz tushunishim bo'yicha nafaqat maxsus texnikalarni qurilish uchun, hozir urf bo'lgan qurilishlar uchun urf bo'lgan maxsus texnikalarni emas, qishloq xo'jaligi texnikalarini ham berar ekan, to'g'rimi? Da.
Bunga traktorlar, turli xil faqat kombaynlar kiradimi yoki yana nimadir boshqa? Asosiylari traktorlar va kombaynlar, undan tashqari har birta fermerlar ham ularga ham muhtojlik bor, bizning tilda qurilish maxsus texnikalari, ya'ni yuk ko'taruvchi samosvallar ham kerak bo'lib qoladi. Shuning uchun fermer xo'jaliklar bilan aloqada biz ishlaymiz. Chunki ularga ham muhtojlik bor, ularga ham ta'minlab beramiz lizing sharoitida. Agar pul o'tkazma yo'li 100% to'lov bilan bo'lsa, unaqasiga ham ishlayveramiz. Savolim bor, sizlar lizingni faqat yuridik shaxslarga berasizmi yoki jismoniy shaxslar ham sizlardan lizing olish imkoniyati bormi? Hozirgi kunda bizning texnikalar, maxsus texnikalar qimmat bo'lgani uchun, narx baland bo'lgani uchun kamida YTTlarga bera olamiz, kamida. Yakka tartibdagi tadbirkorlik adashmasam. Shaxsiyligi har doim ham bera olmaymiz. Lekin ba'zida berishingiz mumkin. Ba'zida berishimiz mumkin. Nimadan kelib chiqadi u? Ishlayotgan kompaniyani qaysi kompaniyada ishlayotganligi haqida ma'lumot kerak bo'ladi. Keyingi oy to'lab berish imkoniyatlarini ko'rib chiqqan holda to'lab berish imkoniyatlari mavjud bo'lgandan keyin bera olamiz. Tushunarli. Qarang, hozirgi lizing kompaniyalarini bozorda mavjud bo'lgan lizing kompaniyalarini oladigan bo'lsak, o'zini maxsus yo'nalishiga ko'pchiligi ega va ba'zilari universal. Ko'piga e'tibor beradigan bo'lsak, aynan qurilish texnikasi bilan shug'ullanishadi. Deyarli barchasida bor qurilish texnikasini berish. Yo'q. Avtomobillarni aytmayapman. Yengil avtomobillarni men bu ro'yxatdan chiqarib tashladim. Qolganlarida kattaroq miqdordagi maxsus texnika beradiganlarda hammasida bor qurilish. Nega aynan qishloq xo'jalik texnika yo'nalishini ham tanladingiz? Hozir kunda fermerlarimizga klasterlar ochish bilan o'g'ri bo'ldi. O'sha klasterlarga bir qancha texnikalar muhtojlik bildirildi. Bizi klient tanlamaymiz. Qanaqa faoliyat yuritishini aytmoqchiman. Agar to'la berish imkoniyati bo'lsa, injenerga ham beramiz deydi-yu. To есть fermer xo'jaligi bo'lsa, dori fabrikasini ochishim kelib qolsa, dori fabrikalari oladi. Sharoitim bo'lsa, sizga murojaat qilishim mumkin. Albatta, dori fabrikalari dorini tashib berish uchun, dorini yetkazib berish uchun logistika xizmatlari uchun. Lekin ular ham olishadi-yu. Ishlab chiqarish uchun men maxsus texnikalarni aytayapman-da, laboratoriyadagi qandaydir menga kerak bo'ladigan unday texnikalar. Oborudovniylar, to'g'rimi? Uskunalarni aytayapman. Uskunalarni. Shu kungacha duch kelmaganimiz uchun bu faoliyatni emas, bu uskunalarni bermaganmiz. Agar ertaga yo'ningi qanaqadir dori kompaniyalari bizga kelib, shu narsani olib kelib ber, bizga lizingga ber desa, biz olib kelib berishimiz va lizingga berishimiz imkoniyatimiz bor. Keling, men sizlarga blitz savol beraman. Navbatma-navbat javob berasiz, xo'pmi? Lizingni kreditdan uchta ustunligi. Birinchi o'rinda garov sifatida olinayotgan uskunaning o'zi qo'yilish. Ikkinchi o'rinda qulayligi, prokuratura qog'ozbozligi kam. Tez olamiz. Uchinchisi? Uchinchisi уже mashi ikkita bilan ancha-muncha foiz stavkalari. Foiz stavkalari. Balandroq emasmi kreditga nisbatan lizingniki? Mana mamlaqa qilib tushuntirsak bo'ladi-da. Bankda foiz stavkasini uni bank o'zi belgilab bitta stavkada nima deydi? Belgilab qo'yadi. Siz o'sha bitta stavka bo'yicha olasiz. Lizing kompaniyalarida shunaqaki foiz stavkalarini siz o'zingiz o'zgartira olasiz. Nega mijoz aynan sizni tanlashingiz kerak? Qolgan lizing kompaniyalaridan ustunligingiz. Birinchi o'rinda Abrorjon aytganidek, tezlashtirib beramiz. Qolgan lizing kompaniyalardan ham kreditga nisbatan. Bizda chunki butun spektr usluq hammasi ichida. Ya'ni texnikamizni ham ta'minlaymiz, lizingimiz ham o'zimizda va servis usluqlari ham o'zimizda. To есть bir mijoz hamma ishini lizingdan chiqquncha mobaynda biz bilan faoliyatini yuritadi. Maxsus texnika bo'lsa, meni omborxonamga olib kelib o'rnatib qo'ygungacha faqat sizlar orqali murojaat qilishim mumkin. Da.
qani kredit olinayotganda garov qo'yilganda uni sug'urta qilinadi. Lizingda ham aynan shu texnikani sug'urta qilinish kerakmi, yo'qmi? Albatta. Sug'urta nima shu kungacha qilinadi, lizingdan chiqqunicha u sug'urtalanadi. Xudo ko'rsmasin bir DTP mi yo boshqa bo'lganda klient mijoz lizing to'lovidan tashqari DTP holatini qoplaganda qiynalib qoladi. Agar avtotransport vositasi bo'lmasa-chi, unda ham sug'urtalanadimi? Uskunalar ham, binolar ham hammasi sug'urtalanadi. U bu siz sug'urta siz tanlaydigan sug'urta sal boshqacharoqmi biz odatlangan avtomobillarga qilayotgan arzon foizli sug'urtalarimizga? Ajraladi. Ajraladi. Majburiy sug'urta nazarda tutilgan. Sug'urtalarda o'zining klassifikatsiyasi bor. Garovga qo'yilayotgan o'zining belgilangan foizi bor. Garovdan tashqari nima deydi, ASAGO yo'nalishi ham bor. ASAGO ko'chada yurganda majburiy sug'urta qilinadi. Garovga qo'yilayotganda unda boshqacha sug'urta qilinadi. Farqi nimada? Garovga qo'yilganda butun mashina sug'urtalanadi. Butun mashina qoplamasi sug'urtalanadi. Majburiyda ma'lum bir miqdorda qoplam beriladi summasi. Shuning uchun bizlar lizingda mijozga mashinani berayotganda lizingda to'liq pulni qoplamagunicha u lizingga mashinasi hisoblanadi. Shuning uchun biz unga berganimizdan keyin xudo ko'rsmasin to'lamasi o'sha mashina avtomobilmi yoki maxsus texnikami ishlab turganda faoliyatda turish kerak. Shuning uchun men sizlarni kelajakda yana qaysi tomonga kengayishingiz mumkinligini bildim. Bu sug'urta kompaniyasini yana ochsangiz, holdingingizga yana bir a'zo qo'shib, yana kengayasiz degan umiddaman. Keling, endi kompaniya kelajagi haqida gaplashsak, kelajak strategiya yilning oxirigacha yoki yaqin 3 yillikda qanday o'zgarishlar mo'ljallagansiz? Biznesimizni nima deydi, oshirtirish, kengaytirish maqsad qo'yganmiz, ya'ni bu Toshkentdan tashqari boshqa viloyatlarda boshqa filial ochish, savdo bo'limi va savdo bo'limi bo'lgandan keyin o'tta lizing xizmati bo'lishi kerak. Va servis xizmatlari ham o'tta bo'lishi kerak. Bu degani sug'urta xizmatlari ham o'tta bo'lishi kerak. Xudo sekin-sekin o'sha kunligi ham yetishimiz. Sug'urta masalasida sherik topdingiz. Tabriklayman sizni. Xudo inobatga olib qo'yamiz. Bo'ldi. Yana mo'ljallarimiz bor. Xudo xolisa endi u kunlarga yetganimizda uni yana e'lon qilamiz. Unda sizdan va'da, har bir yangi ochilgan loyihada mana shu yerga bir marta kelib, barchaga motivatsiya berib, intervyularingizni berib ketsak, xursandmiz. Xudo xolisa. Mana bu davramizni qo'shib ko'paysa, biz xursand bo'lamiz. Albatta, bu davra ko'payib, tomoshabinlarimiz ham nasib bo'lsa, mana shu studiyada o'tira olishsin deymiz va ko'pchilikda yana ko'rishaylik. Shu kunlarga yetaylik. Nasib bo'lsa. Mana bu umumiy korxonaning strategiyasi, to'g'rimi? Aynan yo'nalishlar borasida yana nima yangiliklar qilyapsiz? Hozirgi kunda hal boshida aytib o'tgandek, biz ustibo'y rasmiy dilerim bo'lgandan tashqari, o'tgan yildan, 20-yildan yana O'zbekistonda ishlab chiqariladigan qishloq xo'jalik texnikalariga rasmiy diler bo'ldik. Chirchiq Selmash va TTZ korxonalariga rasmiy diler bo'ldik va qishloq xo'jalik texnikalarini lizingga berib va uni sotuvini yo'lga qo'yamiz va uni yanada rivojlantirib, el taniydigan qilib kuchaytirmoqchimiz. Kelajakda yangi mijozlar oqimi qayerdan olishga mo'ljallayapsiz? Butun O'zbekistondan. Qattan mijoz bo'lsa o'sha qaytarsizda. Ular o'zidan o'zi siz haqingizda bilib qolib kelmaydi-ku. Bir qancha yo'nalishlar bor, bu reklama, undan tashqari sarafanli radio degan narsa bor. Mijozga to'g'ri muomala qilingandan keyin uni kerakli muhtoj bo'lgan texnikani ta'minlaganimizdan keyin u rozi bo'lib ketsa, u sheriklarga yetadi. Sheriklarga yetgandan keyin ular bizga hammasi chiqadi. Undan tashqari reklama internet, YouTube, TikTok, Facebook, keyin ko'chada tashqi reklamalardan foydalanib, maksimal darajada elga tanishish harakatida
yürümüzə və əmələ gətirməkdəmiz. Qarın bir sualım var. Maxsus texnikalarını alıb gəliş üçün maxsus texnika boyunca mütəxəssis bölüşünüz kərək. Doğru mu? Qanday qılıb bunda mütəxəssis kəyləngənsiz? Və bunda mütəxəssis kə qolgənlər qanday əylənişi mümkün? Sizlər servisini ham qılayab sizlər də bu uskunalarını bu deyəni. Siz öz ingizini qaysıdır işçilərinizini alıb, maşında alıb, Xitayga alıb barıb, o yerdə örgətib gəliyəb sizlər mi? Yox, yox. Servis yönəlişini rəvajləndirici birinci turu, əvvəldən bar satuğunu yölge qoygandakən praktikadan kip çıxdı ki, maşını buzul işləri qoygandakən servis açışı özümüzgə mülcəlidə qoyudik və o şətki oğyan adamlarını, mütəxəssislərini yəni qoşumçı oqtıqəmiz. Yəni, Ustabeyim zavoda da yönəlişli açılgən o'sha sotilinadigan texnikalarni ta'mirlash o'quv ta'limlari ochilgan, o'sha yerda o'qitganmiz. Yo'lda avtomobil buzilib qolsa, o'sha katta avtomobil qo'lingizga mana u kalitni, avtomobil kalitini berib qo'ysam, tuzatib bera olasiz-a? Yo'q, men sotishni bilaman, lekin ta'mirlashni bilmayman, to'g'risi, lekin bizda o'zimizda ta'mirxona bor, servis. Mashina buzilgan joyiga xizmat ko'rsatadigan mashinamiz ham bor, tez kelib ta'mirlab Maşinlərini yölgə çürü oradı. Xudalısı, şükür geçə şu işlərini qoymuz. Siz Startup Club-nı qorışını yoxdurasız mı? Bunu tekşirib qoramız. Bunun evazı gəyəsi sizgə Kim Kiyosaki-nin Boy Ayol deyən kitabını sovğa qilishimiz mümkün. Onun üçün nima qilishingiz kerak? Men sizgə savol beraman. Savolning javobini esa quyidagi Telegram manzilimizga kirib, bizga yo'llang. Agar javobingiz to'g'ri bo'lsa, Toshkentda bo'lsangiz, Startup Club jamoasi, agar boshqa viloyatda bo'lsangiz, pochta orqali albatta sizga ushbu kitobni yetkazib beramiz. Demak, savolni diqqat bilan tinglang. Ermak brendining asoschisi Valijon aka Solihov o'zlarini brendlarini plagiat qiladigan kompaniyalar bilan qanday kurashadilar? Bu savolning javobini aynan Valjon aka bilan bo'lgan intervyuda topishingiz mumkin. Mana ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetay deyapti. Ko'rsatuvimiz yakunidan oldin ekran qarshida o'tirgan yoshlarimizga, tadbirkorlarimizga, shunchaki tomoshabinlarimizga tilak, istak, takliflaringiz marhamat. Tomoshabinlarga oldiga qo'yilgan maqsadlarga erishishni tilab qolaman. Rahmat katta. Biror o'zingizga bo'lgan ishonchni hech qachon yo'qotmanglar va o'zingizlarning stilida ishlab boringlar. Uzoq yo'l ham, qisqa yo'l ham kichik-kichik masofalardan boshlanadi. Muvaffaqiyat sari mana shu yo'llarni o'zingizga belgilab, nuqtalar qo'ying, ya'ni masofalarga ajrating. Ana o'shanda muvaffaqiyatga erishishingiz oson bo'ladi do'stlar. Keyingi ko'rsatuvimizda ro'parosa bir haftadan keyin mana shu studiyada Yoshlar telekanali orqali Startup Club'da ko'rishguncha sog' omon bo'linglar deyman sizlar. Xayr.